Navoiy Nurotoda navbatdagi obyektimizni egalariga topshirdik. Xudo xolasa chiroyli holatda qo'yilgan darvoza va naves uyga juda ham yarashdi. Yuqoridagi ochiq joylarini polностью biz metallический karniz bilan yopib berganmiz. Darvozamiz o'ng tomonga kichkina eshigi ochiladi. Odam qatnashish uchun juda qulay holatda bo'lgan. Bunisi ichkariga, katta darvozamiz tashqariga ochiladi. Sababi ichkarida joyi egallab qolmasligi uchun, moshtalar sig'masligiga xalaqit bermasligi uchun chiroyli holatda shunaqa yechim qilganmiz. Sharnirlari qattiq katta baquvvatidan qo'yilgan, qolasiga pachimlik qo'yib, moylab chiroyli holatda o'rnatib berdik. Naves uyni umuman ko'rinishini 100% ga o'zgartirib yubordi. Oldiga 480 chiqqan, eniga 470 kenglikda bo'lgan. Stokalarimiz o'ngga 10 profil, ustida 3x2 profillar bilan bezak berganmiz. Pastdagi tumba qismlari ham gabaritini katta ko'rsatib, juda ham chiroyli vid berdi. Lazer atrofida 12x8 profil, uni ustida shirchavili gulli joytalari bor. Uni tagi qismida polностью lazer reskada kesilgan chiroyli marakan gul bilan jihozlangan. Qalin materialdan ishlangan, o'rtadagi stropila qismlari 8 ga 6 profil, o'rtadagi vardi qismlari 6 ga 4 1.5 lik stenada ishlatilgan. Darvozamiz 2 qavatli shumkali, polностью matvilak bilan ideal holatda matvi mokr asfalt rangi bo'yalgan. 12x8 yondorlar qanot atroflarida 6 ga 4 sergilni 2 ga 1 profillar turibdi. Listlarimiz doimiydek 1.8. Aloqaga chiqsanglar 12 ta viloyatga darvoza, naves, baryer bo'yicha barcha metall ishlarni bitirib beramiz. Dastavka ustanovkalarimiz bepul. Instagram, Telegram, YouTube, TikTok va Google saytlarimiz doimo aktiv holatda darvozachi o'z xizmatingizda.